kuniga 200 marta o'qing va 50 yillik gunohlardan xalos bo'ling. Juda kuchli duo. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qadrli dindoshim, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda siz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tomonlaridan tavsiya etilgan savobi ulug' va gunohlarni to'kuvchi juda fazilatli amal haqida bilib olasiz. Rivoyatlarda kelishicha, kim ushbu zikrni kuniga 200 marotaba ixlos bilan o'qisa, Alloh taolo uning 50 yillik gunohlarini kechirishi umid qilinadi. Videoda aytilgan zikr. Nima uchun buni o'qish kerak? Qalb xotirjamligi uchun, gunohlar mag'firati uchun, rizq barakasi va mushkullar oson bo'lishi uchun. Eslatma: amallar niyatga bog'liq. Alloh barchamizning ibodatlarimizni o'z dargohida qabul qilsin. Sizdan iltimos, ushbu videoni yaqinlaringizga ham ulashing. Zero Rasululloh aytganlar, yaxshilikka dalolat qiluvchi uni qilgan kabidir. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Yodlashlikda oson, tilda oson. Har bir insonga yoqadigan oyat-i karimalardan, suralardan bu Ixlos surasi. Qul huvallohu ahad. Men o'ylaymanki, bu surani bilmaydigan mu'minni o'zi bo'lmasa kerak. Qul huvallohu ahad surasini, Ixlos surasini bilmaydigan odam farzandi mu'min bo'lmasa kerak. Yodlashda oson, tilda oson, aytib yurishlikda hamma inson o'sha surani yaxshi ko'radi. Birodar, yaxshi ko'rishlikda ham bir fazilat bor. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kun sahobalar bilan o'tirgandilar. Sahobalarga aytdilar-ki, men Qur'onning 3dan 1ni sizlarga aytib beraymi dedilar. Qur'ondan 3dan 1 10 pora. Taqriban 200 bet. Shunda ular xursand bo'ldilar. "Yo Rasululloh, ayting, o'qib bering" deganda, payg'ambarimiz boshladilar. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Ixlos surasini oxirigacha o'qidilarda, Sadaqallohul azim dedilar. Rasulullohga sahobalar aytdilar: "Yo Rasululloh, davom ettiring" deganda, mana shu dedilar Qur'onning 3dan 1i. Nega Ixlos surasini 3 marta o'qiymiz? Nega? Qur'onning 3dan 1i Ixlosni 1 marta o'qish bo'lsa, 3 marta o'qib qo'yish Qur'onni butun xatm qilgandek savobini beradi. Shuning uchun Ixlos surasini 3 marta o'qiymiz. Qolgan suralarni 1 marta o'qisak, Ixlosni nega 3 marta o'qiymiz? Ixlosni 3 marta o'qib qo'ysak, Qur'onni to'liq xatm qilganning savobini Alloh bizga beradi. Shuning uchun qabristonga borganda Ixlos surasini darrov o'qib qo'yamiz, vaqtimiz qisqa bo'lganda savobini bag'ishlab qo'yamiz. Alloh taoloning fazli bu. Alloh taoloning biz sizga bergan imkoniyatlaridan. Bu suraning nozil bo'lish sabablari qanday bo'lgan? Annal mushrikina qalu li rasulillahi sallallohu alayhi va sallam unsub lana robbak fa anzil ta'ala. Mushriklar keldi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldilariga. Ey Muhammad, bizlarni robbilarimizni bilasan, xudolarimizni bilasan. Ka'bani ustida butlar terib qo'yilgan. Qaysi biriniki xurmodan, qaysi biriniki taxtadan, qaysi biriniki loydan, nimadandir butlar. Taqriban 360 xil butlar bor. Bizlarni xudolarimizni sen bilasan. Seni Robbing qanaqa? Uni nasabi qanaqa? U kimni farzandi? U qayerdan paydo bo'lgan? degan savolni berdilar. Shunda Alloh taolo Ixlos surasini nozil qildi. Qul huvallohu ahad. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, ularga ayting, Alloh yagona. Alloh bitta. Nasabi yo'q. Kimdandir meros olmaydi. Kimgadir meros bermaydi, chunki uning o'g'li qizi yo'q. Lam yalid. U tug'magan va tug'ilmagan. Xo'p, tug'ilganida kimdandir merosxo'r bo'ladi u. Demak, uni merosxo'ri yo'q. Kimnidir tug'sa, kimgadir meros qoldirishligi kerak. Farzandlarimizga meros qoldiramiz. Allohu somad. Alloh somad zot, behojat. Alloh taoloning hech kimga muhtojligi yo'q. Biz ibodat qilamizmi? Qilmaymizmi? Namoz o'qiymizmi? O'qimaymizmi? Zikr aytib uni poklaymizmi? Poklamaymizmi? Unga yaxshilik, ya'ni unga itoat qilamizmi? Qilmaymizmi? Umuman qizig'i yo'q. Bizga qizig'i, bizga kerak. Allohga itoat qilib, undan mukofot olishlik bandaga kerak, Alloh taologa kerak emas.
Shu oyatni Alloh taoloning o'zi nozil qildi. Va payg'ambar sollallohu alayhi va sallam buni o'qib yurishlikni biz sizga buyurdilar. Ya'ni Alloh taoloning haqida Alloh taoloni poklash, Alloh taoloni ulug'lash, Alloh taoloning fazilati o'laroq bu duoni biz sizga o'qib yurishligimizni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam tavsiya berdilar. Va har bir duoda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mana shunday duo qilishlikni bizga buyurdilar. Allohumma inni as'aluka bi anni ashhadu anna la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana shu duo. Buni internet tarmoqlarida chiqaramiz hali. Ey Alloh, sendan o'zga iloh yo'q. Sen yakka yagona, somad zotsan, tug'magan, tug'ilmagansan. Senga tenging yo'q. Ya'ni tenglik yo'q senga. Mana shu narsaga guvohlik berib so'rayman dedilar. Bir kishi shunday duo qilayotganda Rasululloh eshitdilar. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, batahqiq ismi a'zamni o'rtaga qo'yib so'rayapti. U albatta so'ralingan duo ijobat bo'ladi" dedilar. Demak, mana shunday, ya'ni Qul huvallohu ahad surasini biz o'qib Alloh taologa duo qilsak, albatta u duolarimiz ijobat bo'ladi. Alloh taoloning o'zi fazl berib qo'yadi. Bugun Ixlos surasining tafsiri, Ixlos surasining fazilatlari, Ixlos surasining inshaalloh inson uchun manfaatli joylarini biz aytsak, u juda ko'p. Juda ham ko'p. Xullas, biz aytadigan narsamiz, birodar, qo'ldan kelguncha bo'sh vaqtingizda, birovni kutish asnosida, yurganda, turganda, o'tirganda Ixlos surasini o'qing. Chunki Ixlos surasini biz bilgan bir necha yuzlab fazilatlari bor. Birma-bir aytamiz buni. Xohlagancha aytishligimiz mumkin. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bir kishining janozalarini o'qishlik uchun janoza hozirlandi. Janoza hozirlanganda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Janozaning egasini qarzi bormi?" dedilar. Birov qo'l ko'tardi: "Ya Rasululloh, mana bu o'lgan odamni, vafot etgan odamni mendan 4 dirham qarzi bor." Rasulullohning zamonlarida bo'lyapti bu narsa. 4 dirham qarzi bor. Shunda Rasululloh aytdilar: "Yo'q. Men janozani o'qimayman. Ya'ni qarzdor odamni janozasini men o'qimayman" dedilar Rasululloh. Shariatda qarzdor odamning janozasi o'qilinmaydi to'yinki birov uning qarzini bo'yniga olmaguncha yoki to'lattirmaguncha. O'qimayman dedilar, boshqa birov o'qisin dedilar. Shunda Alloh taoloning izni bilan Jibroil alayhissalom odam suratida o'sha jamoatga paydo bo'ldi-da, Rasulullohga aytdi: "Ey Rasululloh, bu janozani o'zingiz o'qing. O'zingiz o'qing." Shunda Rasululloh aytdilar: "Buni qarzi bor 4 dirham. Men buni o'qimayman. Bo'ynida haqqi bor" deganda, u qarzni, u haqdorning haqqini Alloh to'ladi. Nega? Chunki vafot etgan odam Ixlos surasini yaxshi ko'rardi, doim o'qib yurardi. Ixlos surasini yaxshi ko'rganni Alloh yaxshi ko'radi. Ixlos surasini yaxshi ko'rib o'qib yurganni Alloh qarzdor qilmaydi, Alloh taoloning o'zi to'lab qo'yadi. Biz haqdorni haqqini olib berdik, uni rozi qiladigan darajada. Buni hozir qarzi yo'q, u qarzni Alloh to'ladi. Biz to'ladik dedilar Jibroil alayhissalom. Janozasini o'zingiz o'qiyvering dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janozalarini o'qidilar. Birodar, dunyodan qarzdor bo'lib o'tmaslikning niyati bormi? Ixlos surasini ko'p o'qing. Soni muhimmi? Soni muhim. Xohlang 10 marta o'qing. Kim agar payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytadilar, Ixlos surasini kim agar 10 marotaba o'qisa, Alloh taolo unga yaxshilik beradi. Alloh taolo unga fazilat beradi. Man qara'a qul huvallohu ahad hatta yaxtimuha 10 marrat banallohu qasran fil jannah. Qarang hadisni. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytibdilar:
Ahmadning musnadlarida kim agar qul huvallohni 10 marotaba o'qisa, 10 ta o'qisa, Alloh taolo jannatda unga bir qasr barpo qiladi. Rasulullohdan so'rashdi: "Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, biz mana shu 10 talikdan ko'p o'qib qo'ysakchi? 100 ta 10 talik, 1000 ta 10 talik, 10,000 marta 10 talik o'qib qo'yish mumkin-ku mana umr davomida. 10 ta ixlosni taqriban 3 daqiqada o'qiymiz, masalan. Biz mana shu 10 talikdan ko'p o'qib qo'ysakchi deganlarda, Alloh taoloni fazlu karami keng dedilar. Mana bizda bugun 10 ta uy bo'lsa, 20 ta uy bo'lsa, 100 ta uy bo'lsa nima deymiz? Bo'ldi deb yuboramizda. Bo'ldi, boshqasi kerak emas deymiz. 100 ta uyimiz bor. Alloh taoloni fazlu karami keng. 10,000 marta, million marta 10 talik o'qing. Alloh taoloni fazli keng, Alloh sizni rozi qiladi. Alloh taolo fazl beradi. Shuning uchun ko'proq o'qiyvering. Mana soni muhim, 10 marta o'qing. 1001 marta o'qing. Alloh taoloni fazli ila duolar ijobat bo'ladi. Kim agar Ixlos surasini 1001 marotaba o'qisa, undan keyin bir duo qilsa, duolari ijobat bo'ladi. Mana Alloh taoloning fazli. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning zamonalaridan keyingi bir zamonda bir mahallada boy bilan kambag'al qo'shni edi. Boyning qasri shunaqangi hashamatli va ko'rkam ediki, uning qo'shnisining uyi juda qiyin ahvolda, juda eski, juda nochor, boyning qasrini ko'rinishini kambag'al qo'shnini uyi buzib turardi. Shunaqangi shaharda ko'rsak, shunaqangi xonadonlar bor. Katta imoratlar oldida bir ko'rimsiz xunuk imoratlar bo'ladi, katta imoratni ko'rinishini buzib o'tiradigan. Shunaqangi holatlarga ko'zimiz tushgan. Shunda boy aytar ekan kambag'al qo'shnini har zamonda ko'rganida, "Bir kun seni uyingni olib qo'yaman." deganda u aytar ekan, "Ya Robbi, endi-ku boyga meni kuchim yetmaydi. Mabodo haqiqatda ham olib qo'ysa, men nima qilaman? Kimga arz dod qilaman? Bu boy bo'lsa, mahallani zo'rlaridan bo'lsa, bu mabodo mendan olib qo'ysa ham meni qo'limdan hech narsa kelmaydi." Shu zaylda yillar o'tgandan keyin u kambag'al qo'shni cho'pon ekan. Ayni mana shu bahor vaqti bo'lganda mollari, qo'ylarini haydab 3 oylik ovchilik va cho'ponlikka sahroga chiqib ketganida boy ham uning tartibini, odatini bilar ekan. Ahli ayoli farzandlari bilan cho'lga chiqib ketganda darrov bir kunda uyini tekislab, yer bilan bitta qilib qasrining davomini qurib, o'zining hovlisiga qo'shib olgan ekan. 3 oy ichida katta imorat qilib, o'zining hovlisi qilib olgan ekan. Shunda 3 oydan keyin mollarini yaxshilab semirtirib, cho'lda ovlarini qilib, nafaqai ro'zg'or qilib kambag'al kelsa, uy yo'q. Boy qasriga qo'shib olgan. Shunday kelibdi-da, qasrni ko'rib boyga aytibdi, "Birodar, sen meni uyimni qo'shib olibsan. Senga aytuvdim-ku" dedi. "Seni uyingni bir kun olib qo'yaman" dedi. Va sabablarini tushuntiribdi unga. "Seni imorating meni imoratimni husn va halovatini buzib turibdi. Qo'lingdan kelsa nima qil? Endi imorating yo'q. Borda o'sha cho'l sahrolaringga yashab yuraver" dedi. Shunda u uyini oldiga keldida, ro'parasiga keldida, sobiq uyini ro'parasiga keldida, qo'lini ochdi. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus somad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Robbi, men yo'q edim. Ya'ni boy imoratimni buzayotgan, sindirayotgan, ustiga o'rniga imorat qurayotgan vaqtda men yo'q edim. Sen bor eding-ku. Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi. Seni qo'lingdan keladi-ku. Men shu narsaga muhtojman. Sen hech narsaga muhtoj emassan-ku. Dedi-da duo qildi. "Ya Robbi" dedi, duo qildi-da, "Allohu akbar" dedi. Qaytayotgan vaqtida Alloh taolo boyni imoratini ham, o'rniga qurgan kambag'alni imoratini ham bittada yerga yuttirdi. Alloh taolo. Duo ijobat bo'ldi. Olimlarimiz nima dedilar? Agar duo qilinganda Ixlos surasi o'qilinib 1 martami, 3 martami o'qilinib duo qilsa, u duolar ijobat bo'ladi.
Birovga bir haqdormiz. Birov bir ilinjimiz bor. Allohdan bir narsa so'rayapmiz. Birodar, avval nima qilinadi? Bozordan bir narsa sotib olish uchun nima qilinadi? Avval puli to'lanadi. Undan keyin narsa olinadi. Bizlar alhamdulillah Alloh taoloni o'zi fazl berdi. Bizlar nima qilamiz? Mana shu ishim bitgandan keyin deymiz. Ozgina bir ihson niyat qilganman. O'sha ihsonimni beramiz deymiz. Birodar, ihson ham o'z yo'lida. Birinchi niyatni amalga oshirish uchun ibodat qiling. Duo qiling. Niyat qilib Ixlos surasini 10 martami, 100 martami, 1000 martami, 10,000 martami o'qing. Undan keyin Alloh taolodan mana shu ismu sifatlarini, mana shunday buyukligini, mana shunday azamatini o'rtaga qo'yib so'rang. Alloh taolo duolaringizni ijobat qiladi. Alloh taoloni o'zi fazl beradi. Chunki biz Ixlos surasini bugun fazilatini aytyapmiz. Bu fazilatlarni biz faqat kitobdan ko'rganlarimiz. Olimlarni hayotda tatbiq qilganlari. Bu joyda bizni o'zimizdan bir narsa yo'q. Alloh taolo qanday aytgan bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam qanday o'rgatgan bo'lsalar, olimlarimiz hayotlarida qanday tatbiq qilgan bo'lsalar, Alloh taoloni fazli. Bir birodarimiz bugun jumadan oldin Miranshoh ukamiz ekanlar. Aytdilarki, bir narsani niyat qilib, o'tgan juma soatlarida aytganmiz. Astagfirulloh va atubu ilayh. Kim agar 40 ming marotaba aytsa, Alloh taolo niyatlarini hosil aylaydi deb. Aytadilar, bir katta ishim, katta mushkulotim, bir necha yillardan beri muammo bo'lib turgan narsani niyat qilib, mana shu narsam yechilsin deb 40 ming marta istig'forni boshlagan edim. 5 ming, taqriban 5 mingga yetganda Alloh taolo masalani yechdi. Yillar davomida mushkul bo'lgan holat Alloh taoloni fazli ila taqriban istig'for 5 mingga yetgandan keyin Alloh taoloni o'zi yechib yubordi. Yana bir suhbatni eshitdik, Hayit kuni, Ramazon hayiti kuni Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Aytadilar, bir birodarimiz qamalgan edilar. Taqriban u kishining qamalish muddatlari 8,5 yil edi. 8,5 yil muddat ichida uning 3 yili o'tdi, taqriban 2 yil o'tdimi? Biz ancha murojaat qildik, ancha harakatlar qildik. Alloh taolodan so'radik, yordam so'radik. Alloh taoloni o'zi taqdirotga yozgan ekan, bo'lmadi. Biz butun umidlarimiz uzilganda aytadilar, tog'am shunaqangi holat bo'lganda, men jiyan bo'lib turib dedilar, men u kishining haqlariga istig'forni boshladim dedilar. Istig'forni boshladim. Ya'ni Ramazon oyi, ro'za oyi edi. Ramazonda 40 ming istig'forni aytib bo'ldim. 40 ming istig'forni aytib bo'lganimdan keyin savobini bag'ishladim. Alloh taolodan o'sha mushkullari oson bo'lishligini so'radim. So'raganimdan keyin hech kimni, hech qanaqangi xabarisiz, yordamisiz Allohning fazli bu. Allohning fazli, yurtboshimizni ehtiromlari, himmatlaridan Hayit kuni deydilar, hech kimni xabari yo'q, uyga kirib kelyaptilar deydi. Kelib shuni Hayit kuni aytayaptiki, Hayit kunidan keyingi kun jumada kelib yig'lab aytayaptiki, domla, men istig'forni biz aynan mo'jizasini, uning ijobat bo'lishligini, duolarimiz ijobat bo'layotgan holatini biz ko'rdik. Shunday narsadaki, biz dunyoviy, diniy masalada hammasiga harakat qilib ko'rgandik bundan oldin. İmkonsiz edi. Biz umidimizni uzgandik. Bo'ldi, tamom. deb o'ylagan narsamizni yechilishligini Alloh taoloni o'zi taqdir qildi. Birodar, siz nima deyapsiz? Istig'for bilan nima narsalar mushkul bo'lgan? Bu narsalar nima? Birovdan pul oldi berdi yoki birovni zindonga tushishligi yoki boshqa dunyoviy va diniy masalalar. Istig'for bilan Alloh taolo 10 yillab farzandlari bo'lmagan odamlarga mo'jiza qilib farzand beryapti. 10 yillab, 20 yillab mushkulotlari yechilmagan insonlarni Alloh taolo mushkulotini yechyapti istig'for bilan. Biz ko'zimizda u yengil ko'rinishligi mumkin, lekin aslida Alloh taoloning fazli bu.
Qur'onning har bir harfida Alloh taoloning o'zi fazl berib, quvvat berib, farishtalarni musaxxar qilib, inshaalloh Alloh taoloning o'zi fazl berib qo'ygan. Shuning uchun ibodatda hammamiz bardavom bo'lishligimiz kerak. Zikrda bardavom bo'lishligimiz kerak. Va shu o'rinda Ixlos surasi 2 qator. Biz buni yodlashda tilda oson dedik. Tilda oson degan narsa hurmati past degan narsa emas-da. Qur'onning har bir harfiga fazilat berdi Alloh taolo. Tilda yengil. Nega? Uni Alloh taolo tilimizga yengil qilib qo'ydi. Nevarangizga o'rgating. Farzandingizga o'rgating. Birodaringizning o'g'liga o'rgating. Birodaringizga o'zingiz Fotiha bilan Ixlos surasini o'rgating. Toyinki bir umr shu suralarni o'qiydi. Mana bu Alloh taoloning fazli. Mana shu narsalarga biz usiz peshqadam bo'lmoqimiz, Alloh taolodan har birlarimiz yaxshilik so'ramoqligimiz va inshaalloh Alloh taolodan fayz so'ragan holatda ibodatlarimiz qabul bo'lishligini Alloh taolodan so'rab har birlarimiz yaxshilikda, in'om va amniyatda inson har bir holatda bardavom bo'lishligi kerak. Shifokor bemorni huzuriga bezovtalikdan shikoyat qilgan xasta bemor keldi. Xasta bemor bezovta bo'lyapti, shifokorga murojaat qilyapti. Va aytayaptiki, nima sizni bezovta qilyapti desa, u yog'im og'riydi, bu yog'im og'riydi. Lekin davolanishlikka vaqt yo'q. Ko'pchilikda shunaqa. U yog' og'riydi, bu yog' og'riydi, og'riydiganini biladi. Buni hozir davolamasa ertaga katta oqibat chiqarib kelishligini biladi, lekin davolanmaydi. Nega? Qiladigan ishlar ko'pda. Tashvishlar ham ko'pda. Bugun kim o'rnidan turib ayta oladiki, biz bajarayotgan ishni xuddi o'zimizday qila oladigan odam bor deb. Biz bajarayotgan, olib borayotgan ishlarni xuddi o'zimizday qiladigan odam yo'q. Birorta bir odamni tengi yo'q. Chunki Alloh taolo insonni xuddi shunday yaratgan. Qo'l izlarimiz hatto har bir insonniki boshqacha. Shunday aytdi. Shunda doktor aytdiki, siz mana bu dorilarni iching, davolaning va kunida sayr qiling, goh-gohida qabristonga ham borib turing dedi. U odam aytdi, dorilarni men bilaman. Sayrni-ku tushunishim mumkin. Ovqatni hazm qiladi, toza havo. Qabristonga nimaga borish kerak? Deganda, qabristonga borib, mana bu men aytadigan gapimni eslang. Qabristondagilarni ham ishi ko'p edi. Yumushi juda ko'p edi. Ularni ishlarini o'zlaridek qila oladigan odam yo'q edi. Lekin ular o'ldi, dunyo to'xtagan joy yo'q. Hayotlari davom etyapti, o'sha shirkatlari yuryapti, o'sha oilalari davom etyapti. Qaysidir joyga qiynalgan bo'lishligi mumkin, lekin to'xtab qolgan joy yo'q. Shuning uchun birodar, men va sizni hayotingiz ham xuddi shunday. Siz ibodatni qiling, davolaning, ishlang, mehnat qiling, zikr aytib mehnat qiling, Ixlos suralarini aytib mehnat qiling, duo o'qing, zikr va tasbihda bardavom bo'ling, ihson qiling, nafaqa ro'zg'or qiling, yaxshilikda bardavom bo'ling. Lekin birodar, biling, siz vafot etgandan keyin dunyo tugamaydi. Siz olib borilayotgan ishlarni mumkin sizdan boshqasi kelib sizdan-da ko'ra qoyillatadi. Ozgina qiynalib qolishligi mumkin, lekin biling birodar, u to'xtamaydi. Alloh taoloning o'zi fazl berib qo'ygan. Toyinki siz namoz o'qing, siz namoz o'qimang, siz ihson bering yoki ihson bermang, uni qizig'i yo'q. Din to'xtab qolmaydi, islomiyat davom etaveradi. Dinni, Qur'onni Alloh taolo qiyomatgacha asrayman dedi. O'zim muhofaza qilaman dedi. Bo'ldi, boshqa masala yo'q. Odamlar namoz o'qisa ham din qiyomatgacha ketadi, o'qimasa ham qiyomatgacha ketadi. Biz gunoh ish qilib
gunohkor bo'lsak ham Alloh taoloning azamati, uning fazilati kamaymaydi. Chunki biz yaxshilik qila olib, yaxshilik qilib Alloh taoloning quvvatiga quvvat qo'sha olmaymiz. Yomonlik va isyon qilib uning azamatidan bir narsani kamaytira olmaymiz. Qilayotgan yaxshiligimiz, yomonligimiz, amallarimiz albatta hammasi o'zimiz uchun. Alloh taolo shuning uchun barchalarimizga fazilatu, insofu, yaxshiliklarni Robbim nasib aylab, farzandu zurriyotlarimizni qoriyu Qur'on, olimu boamal, fazilatli va fasohatli bo'lmog'ini Robbim nasib qilib, Alloh taoloning o'zi har bir narsani qadriga joyiga yetadigan, Alloh taolodan fazilat so'raydigan insonlardan bo'lmog'imizni Robbimning o'zi hammalarimizga nasib aylasin inshaalloh. Inshaalloh.